Xo'p, bu ishlarimiz bu tomonida turibdi. Alohida ikkiga bo'lib qo'yganimiz uchun ko'p chiqmagan. Bunimiz MDF 1.62 225. Ko'rsanglar bo'ladi mana. Sizlarda buni ham seyflari bor, eshiklari bor ekan. Bunisi 1.62 2 metrligi. Bunisi 1 million 600 ming so'm, bunisi 2 million so'm. Bunisi ham 1 million 600 ming so'mligi. И keyin mana 3 metr joyga tushadigan kattaroq ishlarimiz bor. Xo'p, bu ishlarimizni bittakidan ko'ramiz. Bu tomoni полный полка. Eshiklari полный vakuum. Bu yerda ham полка. Tortmalari uchtadan, bu tomoni полный вешалка. Xo'p, bu ishlarimizda bu свет i ham bor, мокрый свет i. Ko'rsanglar bo'ladi, juda аккуратный holatda ishlangan. Tepalari ham полный двойной. И полный ishimiz yevroda yig'ilgan. Sizlarga ko'rsatayotgan ishlarimizni hammasi. Xo'p, bu ishlarimizni 4,5 million so'm vodiy bo'ylab доставка si ichida olib borib o'rnatib beramiz. Agar boshqa viloyatlarga oladigan bo'lsangiz, o'zimiz xohlasangiz упаковка holatda, xohlasangiz ruchkalarni yechilgan holatda chiroyli urinmaydigan qilib yuklab beramiz. Xo'p, bu aytilayotgan narxlar birinchi qo'l, xudo xohlasa, narxlari arzon boshqa do'konlarga qaraganda. Narxlari oxirgi holatda iloji boricha maslahatlashib telefon qila olasizlar. Pastda nomer qoldiraman, aloqaga chiqa olasizlar.